Debdi ekan bittasi pastda. Bittasi pastda 1 milliard yordam qiling debdi ekan. Aka, ishonasizmi? Aka, ishonasizmi mana? Mana sizga ko'rsataman. Aka, ishonasizmi? 1 milliard yordam qiling debdi ekan pastda mana bittasi. Qarang, ishonasizmi, necha pul pulim bor, aka, mana. Ha, qarang, necha pul pulim bor ekan, ha, sanayman. Kistamda necha pul pulim bor, onasi mana. Mana, necha pul pulim bor, qarang. 1 milliard yordam qiling debsiz-da, mana. Mana yirtiq pullar ham bor, akalar, kistada yirtilib ketgan. Ha. Necha pul pulim bor ekan mana. Kistamda mana yirtiq pullar bor. Ha. 1 milliard yordam qiling debdi. Ayoli ro'zariqqan onasi deymisan. Pulim bo'lsa nima u, xalq bilan bo'lishaman men hamma narsamni. U dunyoga olib ketmaymiz. Allohga shukr, man toza havo tekin hali ham. Qaranglar, necha pul pulim bor hozirgi vaqtda. Tayson tog'alang.